assalomu alaykum aziz yurtdoshlar go'zal opa singillar mana bugun men ozarbayjon uh, respublikasining baku shahridan turib sizlar bilan diydorlashib uh, turibman uh, mani bu baku shahriga uh, sayohatga chiqishimga uh, sababchi bo'lgan inson gavhar azinodan minnatdorman sababi bir necha oy oldin man mo'jizaviy uh, shukronalik o'ttiz kunida o'qib uh, uh, o'zimga shukronalik keltirish shablon yozish texnikalari har xil amaliyotlarni o'rganib yozgan ekanman niyat daftarimga man baku retritini yutib olaman yoki bo'lmasa baku retritiga chiqaman deb haqiqatdan ham mana ustoz bilan jonli yetti kunlik baku retritida baku shahrining eng go'zal joylari kaspiy dengizining so'lim qirg'oqlarida yetti kunni o'tkazdik mana shu yetti kun jarayonida man juda katta anglashlarga ochildim ayollik energiyasi e, on nima ong e, osti bilan ishlash nima salomatlik e, hayotning qanaqa oson va yengilligi ayollik baxti nima ayollik baxti qayerda omad qayerda pullar qayerdan keladi munosabatlar mana shu mavzularda sessiya va e, seminarlar bo'lib o'tdi mana shu o'qish ok jarayonida mana shunaqa go'zal ajoyib e, biznesmen ayollar bilan e, go'zal qizlar bilan tanishdim o'zimga juda katta taassurotlar qoldi e, toza tabiat qo'ynida energiya oldim o'zimga yana kuch quvvat o'zimga yana ishonch paydo bo'ldi man hamma opa singillarimizga mana shunday kurslarga ayniqsa gavhar azimovani kurslariga o'qib shukronalik kurslariga o'qib o'zlariga kerakli natijalar olishlarini kutib qolaman hammalaringizni yaxshi ko'raman o'zingizni seving hayot go'zal va yashash oson